Amin ya Rabbil alemin. Allahümme rabbena ve aşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyh. Rabbimiz aldığı hamdala. Oğladan mesleği imam Nuh'la İbrahim Halil Musa Yahya Zekeriya Muhammed Mustafa Sabri. Cebelini koyalım. Gelmeyi azizlerine, ota-analarımızga, katta analarımız, xilishiyetiga, o'tgan tiriklarımizga Allohning rahmati, salom-salomlar bo'lsin Allohga. Ularga bizlarga ham tavba istig'for aytgan va Bismillah. Hasbiyallohu shalla la ilaha illallohu alayhi tavakkaltu va huva rabbul arshil azim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Maşallah. Barchalarimizni hayot iymon ber, o'tganlarimizga ham mag'firat qil, rahim qilgin sen rahmat. Hayotlarimizga ham mag'firat qilgin. Hidayat bergan, to'g'ri yo'lni boshlagan, amallarimiz, ibodatlarimizni qabul qilgin. Gunohlarimni olma, katta hajlarga ham nasib ro'za aylagan bo'lsin. Bo'lajak qishloqxonalardan tinch bo'lsin, barakat tozlik ekidini olsin. Robbana atina. Allohumma salli rahmatka. Boshlig'i katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Rahmat. Yana qayta keling. Qayta xudo xohlasa. Keladi, Alloh rahmat.